Assalomu alaykum, hurmatli salomatmisizlar charchamayapsizlarmi? Mana bugun logo dizayn 1.0 kursimizni 7-chi darsini boshlaymiz. Bugun xudo xolis sizlar bilan Photoshopdan ozgina o'rganamiz, mockup bilan ishlash, ya'ni biz logo dizayn qotganda uni yaxshiroq, ya'ni klientga chiroyliroq ko'rsatib berish uchun albatta mockup ishlatishimiz kerak. Men shart degan bo'lardim. Nimaga? Sababi inson shu mijozlar deb gapiramiz, biznes egalari shu logoni o'zini ko'rgan paytda uni har xil, misol uchun u turadigan joylarni har xil tasvir qila olmasligi mumkin. Ya'ni u turadigan logo turadigan joylar deganda u ishlatiladigan joylarni nazarda tutaman. Ya'ni misol uchun qanaqadir bukola bo'lishi mumkin, ya'ni tashqariga ilib qo'yadigan bukola, tashkilotlarni nomi yozilgan logotipi bo'lgan bukola bo'lishi mumkin. Yoki qanaqadir vizitka, flyer, misol uchun firmaning blanka, shunaqa narsalarda iloji boricha biz mockupga joylashtirib logotip ko'rsatsak, biznesmenlar yoki shu bizadan logotip zakaz qilganlar tasvir paydo bo'ladi ularda. Shuning uchun bir o'zini ijobiy javobini aytishi balki bu ijobiy javob etishga ta'sir qilar, balki ta'sir qilmas, lekin shu siz qilgan mehnatingizni yaxshiroq ko'rsatib berishga yordam beradi mockuplar. Shuning uchun bugun mockuplar mavzusini o'tamiz. Va xolasa mockup saytlarini ko'rib chiqamiz. Yana keyin shu o'zimni o'pitimdan kelib chiqib, nabodo agar ma'lum bir mahsulotni mockupini topolmasangiz, siz misol uchun packaging qilayotgan bo'lishingiz mumkin, boshqa qanaqadir mockup qidirayotgan bo'lishingiz mumkin, shu topilmagan holatda nima qilish mumkin, shuni ham xolis ko'rib chiqamiz. Sababi menda ham shunaqa narsalar bo'lgan, mockup ba'zi mahsulotlarni mockupini topolmaganman. Shuning uchun shu yo topilgani, lekin pulli bo'lgan qanaqasini, misol uchun o'sha mahsulotni rasmini olib anaqa qilib, xudo xohlasa mockup shakliga ham ko'rish keltirish, xudo xohlasa o'rganib chiqamiz. Qani bo'lsam boshladik. Hop, mockupni saytlari, ya'ni tekin mockup olinadigan saytlar bir nechta, ular ko'p. Misol uchun Freepik'ning o'zida ham bor bunaqa saytlar. Hop. Bu saytlarni sanab chiqadigan bo'lsak, o'sha tekin saytlarni ro'yxati berib qo'yilgan. Bu yerda mana mockupdesign.com, pixeldent.com, pstmockups.com, freemockup.com, mockup3.com, goodmockups.com, shuna qilib har xil mockup olish mumkin bo'lgan saytlar bor. Boshqa anaqalar ham bor, misol uchun yellow image degan saytlar ham bor, lekin ular pulli ham, qimmat. Hello image.com, hello images.com degan sayt. Bu yerda lekin juda har xil assortimentli mahsulotlarni mockuplar juda ham ko'p. Shundan ham sizga bo'ladi. Lekin bu yerdan sotib olish kerak. Xo'p. Biz endi hozir hozirgina Photoshopdan aynan shu mockup bilan ishlash usulini ham ko'rib chiqamiz. Mana yellow image, yellow images. Har xil produktlarni anaqalari bor, mockuplari bor. Ham saytini ham juda chiroyli qilib ishlab qo'ygan. Mishkan olib borsanglar, ustidagi shu anaqa mockup bilan anaqa qilib beradi. Primerni dizaynlari bilan ko'rsatib beradi. Juda chiroyli.
Bu pulli mukab sayti idi. Mana bu yerda shu tekin mukab saytlar bor. Hop, dastni ochamiz. Aytaylik, mana mukab world. Undan foydalanib turaman vaqti vaqti bilan. Mukab world.com. CO. Mukab world.co ekan, kommas ekan. Bizga asosan shu anaqa bilan mokap bilan ishlayotganda aynan logotipi qo'yish kerak bo'lgan mokaplar, shunchaki logotipi o'zini ko'rsatmoqchi bo'lsangiz, hech qanaqa mahsulot ustida ko'rsatma deyilgan bo'lsa, har xil mokap ishlatishingiz mumkin. Misol uchun firmaning blanketi ustida ko'rsatishingiz mumkin yoki binoni tashqarisida qanaqadir misol uchun 3D uslubda ko'rsatishingiz mumkin mijoziga yoki aytaylik vizitka ustida qanaqadir logotip ko'rsatishingiz mumkin. Siz yana mana bu logotipni o'zini zakaz qilgan odamga kompliment sifatida, ya'ni u kutuvdan ham yaxshiroq, ko'proq bo'lgan misol uchun anaqa qilmoqchi bo'lsangiz, podход qilmoqchi bo'lsangiz, shunaqa, ya'ni uni kutuvdan ham ko'proq siz dizayner sifatida unga qanaqadir xizmat ko'rsatsangiz, yana sizga misol uchun loyalni deymiz, sodiq bo'lib qolishi mumkin. Keyin sizga ham yana boshqa klientlarni olib kelishi mumkin. Shunga hozir bo'lmasam birinchi manbani ko'ramiz. O'sha binoning ustiga ma'lumot logotipi qo'yib ko'rishga harakat qilamiz. Building deb yozdim. Building o'zinglar bilasizlar, ingliz tilida bino degan ma'noni bildiradi. Turganda har xil binolar bor. Mana bunaqa misol uchun billboardga o'xshagan yoki bannerlarga ham o'zinglar xohishingizga qarab, keyin mijozni talab va istaklarga qarab shu shunaqa mokaplarda ko'rsatsangiz bo'ladi. Aytaylik, mana bu building logo sign mockup. Mana shu mockup'ı olib ko'ramiz. Mana bu yerda free download deb yozibdi. Hop. Mana bu xohlagan anaqasi kiriting yotdi. Pulli versiyasi mana bu full version degan, ya'ni to'liq versiyasi 8 dollar plus yotdi, lekin mana bu free versiyasini 0 va undan ham o'zing xohlagancha anaqa qilsang, belgilasang bo'ladi degan ma'noda gapiryapti. Mana bu yerda biz 0 ko'ramiz. Email jo'natdi. Bu saytdan demak sal bu vaqt ketib qolarkan, buni olmaymiz deb boshqa sayt qarab ko'ramiz. Yana o'zimizni emailimizni kirgizib o'tiramiz, misol uchun kerak bo'lib qolsa yoki boshqa joydan mukab topolmaysiz, aynan o'sha yerda bo'lsa bemalol o'z emailingizni kiritib mukab skachat qilib olsangiz bo'ladi. Endi man ko'pincha shu emailni kiritib nimadir olishni yoqtirmayman, sababi emailimga anaqa jo'nataveradida keyin xabarnoma. O'sha narsalar uncha yoqmaydi. Shuning uchun iloji boricha tekin va email so'ramaydigan anaqalar bo'lsa, mukab saytlar yoki mana shunga o'xshagan narsalar bo'lsa juda yam yaxshi. Shuning uchun Freepik yaxshi bo'ladi. Freepik hamma dizaynerlarni bo'lgan sayti bo'lsa kerak. Hop, mana bu ham mockupsdesign.com. Hop, bu yoqdan qidirib ko'ramiz building deb.
Beraber yaparız. Download. Hop. Yani download kılış başladı. Yani skeçet kılış başladı. Demek bu hatırladı. Yani email kısmından beri. Kripik denem fazla şu. Kıdırıp koyalımız. Kripik denem. Yani kod durgan ile de bir tane kodtu. Mockup kodtu. Şimdi hazır Kripik'ten yani bir mockup kıdırıp koyalımız. Building Building ve mockup'ı da alışveriş yani bir seçimini. Sağda vücudu keng tarmaqlı yani bu gün için Kripik hem misal için vektörlü grafikte hem misal için ikonkeli hem rasımlı hem mockup'lı bu gün için yani şu mockup'ı biraz koyuşuz geri. Ofisi içindeki prostranstva deyem, yani ofis içindeki devarla deyem, logonu kursiyiz boladı. Ben şu logo izge karab, sonuç bir biznes uzge karab, yaxşı işleşim mümkün. Hop. Kripik. Şöyle de. Oho, kat değil mi? Hemen hemen bir an falan içindeyken. Business turu yakarak şu anakalı telli yurasılı, mukkaplı telli yurasılı, olasıyla mana qilib bitta komplekt qilib bunga ham shu logoni tushirib bersanglar chiroyli chiqadi. Bu yerda jamoa detallik kirishib ketilmagan e'tibor bergan bo'lsangiz, shunchaki logoni o'zi bilan misol uchun firmaning rangi bilan chiroyli ana qilib qo'ygan, vizual ko'rinishga keltirgan. Yaqin yondashsangiz, mijozingiz oldida ham puxtaroq ish qilib berayotgan odamga o'xshab ko'rinasiz. Faqat logotip o'zini vektorni grafikasini tashlab qo'ysangiz, bu jamoa anaqa emas, ya'ni uncha tavsiya qilinmaydigan ishga yondashuv. Mesela like ana kanalı onu okuramız. Bu otvagunca ben bu utken logotipi yani utken mockup'ı açık oturtmamız. Bana kodlu yani de fazla bitti. Mockup parası. Ayrı var. Utken de bana bitti. Litsenze bu oladı. Litsenze bilen birisiz yaxşı. Misal üçün işletkenizde kongrezen hatırlayan böyle bir. Ben bir tip TCP, bir tip PSD varyantı kalıp odette bir adı. Bize şu PSD varyantını açalımız. Hükümette bassak. Photoshop'ta açalım. Böyle. Mockup asosan şu orqadagi narsalarni ham o'zgartirsa bo'ladi endi. Lekin asosan mana bu yozuvni o'zgartiriladi.
Ba'zi mukablar bor, orqasidagi fonni yoki orqasidagi har xil, misol uchun bulutni, osmonni, ko'rinishlarni ham har xil variantda shu mukab ichiga qo'yib beradi. Hop. Ochamiz. Bunga hozir xohlagan shu bitta narsani logoni qo'yamiz endi. O'zim yasagan logotiplardan bittasini qo'yib ko'ramiz hozir. Etilik. Steady. İllüstratör açalım bu tane. Şu stage ile geçelim. İllüstratördeki vektör file Ctrl C kılıp Photoshop'a otkızgen de Ctrl V bilan ana qilsa bo'ladi. Size qilsa bo'ladi. Men nimaga ko'pincha shu ko'rilgan endi ko'rilmay ham o'yinga yo'lmasu. Photoshop bilan Illustrator ishlatishni ko'pincha tavsiya qilaman. Nima aytsangiz, ikkovi bir-biridan zo'r chiqishadi. Bitta kompaniyada bo'lganligi sababli. Keyin rasxod ikki taraflama bo'lmaydi. Ya'ni siz dizayner olarak ham vektorni grafika ham rasterni grafika bilan ishlashingiz to'g'ri keladi. Vektorni grafika uchun, misol uchun ko'rilmasdek Illustrator ishlatsangiz, o'sha ko'rilishini Illustrator ham qiladi ko'pini. Misol uchun endi balki misol uchun solishtirib ko'rganda, men uchun lekin Illustrator yaxshiroqdi. Kimdir misol uchun ko'rilma yaxshi deyish mumkin, lekin menga shaxsan Illustrator yaxshiroq. Men bu polni paket qilib oladigan bo'lsangiz, mana bu Adobe'dan sizga ko'proq vigdniroq tushadi. Ko'p qotta rasxod ham qilmaysiz shu oyiga, misol uchun shu oylik anaqasini subscription uchun, ya'ni oylik obuna uchun Adobe o'ziga to'laysiz, lekin Adobe sizga juda ham ko'p katta programmalar, ya'ni ko'p programmalarni beradi. Sizga cloud'dan qayta bir 100 GB'lik joy beradi, sizga plus yana Adobe o'zini fontlarini, litsenziyonli fontlarni ishlatishga ruxsat beradi. Mana shunaqa juda ham ko'p anaqalar yaxshi taraflari bor. Undan tashqari ko'p shu pulli programmalari aytganimdek, misol uchun Adobe After Effects bo'ladimi, Premiere Pro bo'ladimi, Audition bo'ladimi, Dimension bo'ladimi, juda ham ko'p va zo'r programmalari bor, professional programmalari. Shu mana Adobe'ga anaqa qilib, misol uchun olsangiz, ko'rildi. Misol uchun ishlatishingizga hojat yo'q. Men o'zi hozir aytishingiz mumkin, nima ko'rildi ham Photoshop, Illustrator ham tekinga ishlatsak bo'ladi yo'q siz deyishingiz mumkin, lekin men tekinga ishlatish tarafdori emasman. Sababi bu qonuniy emas. Ular ya'ni Corel kompaniya, CorelDRAW kompaniyasi ham, misol uchun CorelDRAW chiqaradigan kompaniya ham, Adobe kompaniyasini ham o'zini programmalarini sotadi yoki shu arendaga mana bir oylik obuna uchun beradi. Shularni misol uchun pul to'lab ishlatgan yaxshi, sababi biz bu orqali pul topamiz va bularga misol uchun pul to'lamasdan qanaqadir crack versiyalarini yoki buzilgan versiyalarni ishlatish yaxshi emas. Xo'p. Azgina ana programmalar to'g'risida gap ketib qoldi. Endi hozir mana boyga aytganimdek Illustrator bilan Photoshop'ga ikkovi parallel ishlatsangiz juda ham qulay. Illustratordan bitta faylni men olib kopirovat qilib oldim va bu yoqqa Ctrl V qilsam mana bu yoqqa har xil, menga har xil anaqa beradi, ya'ni option
tanlashga nima beradi, variant beradi. Xohlasangiz smart obyekt qilib chiqarib beraman. Xohlasangiz piksel qilib, xohlasangiz kontur qilib, xohlasangiz misol uchun sloy figura qilib, xohlasangiz misol uchun отдельно dengiz sloy qilib chiqarib beraman degan variant beradi. Mana smart obyektni tanlayman. Hop, sal kattalashtiramiz. Bu mana bitta uchun center uchun qilib bergan logotipim. O'qonning uchun center uchun. Saqlayib qilib. Mana mana logotip tushirib berdi. Yomon emas. Men hozir nima qilganimni hozir yana bitta ko'rsatib beraman. Mana bu yerda ko'rganingizdek logo deb yozib qo'ygan joyini logo deb yozib qo'ygan joyini 2 marta bosasizlar. Bosganingizdan keyin mana shu smart obyekt sizlarni mana shu tasvir qilingan mana shu smart obyekt ichida bitta fayl bor. Mana shu bitta popka deb tasvir qilsanglar, mana shu popkani ichidagi faylni men o'zgartirmoqchiman. O'sha popkani o'zgartirsam, mana menda ham o'zgarib qoladi rasm. Mana smart obyektni 2 marta bosaman, ichiga kiraman. Okay qilaman, ichiga kiraman. Ichiga kirganimda mana boy mamnun turdi-yu. Boy mamnun turdi. Hozir mana o'sha boshdan ko'rsata qoling. Mana anaqani ochganimda mockup ochganimda mana shunaqa rasm turuvdi. Men logoni ustiga smart obyekt ustiga 2 marta bosdim. 2 marta bosgandan keyin illustratordan kopirovich qilib olgan, ya'ni illustratordan hozir mana logotipni kopirovich qilib olamiz. Ctrl C Photoshop'ga o'tamiz. Ctrl V. Hop. Ctrl C qilaman. Endi mana orqasidagi mana ko'zini o'chirib qo'yamiz. O'chirib qo'ysak ko'rinmay qoladi. Shuning uchun bizga mana bu stadiumni o'zi, ya'ni biz tanlamoqchi bo'lgan, ya'ni biz razrabotka qilgan logoni o'zini ko'rsatishimiz kerak. Shuning uchun buni olamiz deb hozir men Ctrl W ni bossanglar bu mana shu anaqani oknoni yop degani oknoni ya'ni mana shu smart obyektni ichidagi narsa ochildi. Endi buni yopishimiz kerak. Yopayotgan paytimizda bizdan so'raydi hozirgi o'zgarishni saqlanib chiqib qo'yaymi yo saqlanib chiqmaymi deydi. Saqlanib chiqib qo'y deb aytamiz sababi biz mana bu MSK ya'ni mockup degan mockup demoqchiman. Mana mana shu yozuvni o'rniga biz o'zimizni logotipimizni qo'ymoqchimiz. Shuning uchun o'zgartirishda saqlanib chiqil deb bosamiz, saqlanib. Va mana bu shunaqa mana bu anaqa aylanib qoladi. Boyagi yozuvdan bizga kerakli bo'lgan rasmga ya'ni bizga kerakli bo'lgan logotipni mukammal almashtirib beradi. Endi hozir buni ko'rib turganingizdek joylashuvi sal kichkinaroq, keyin bir sal chetroqga chiqib qolgandek tuyulyapti. Keyin orqasidagi soyasi ham juda ham bir sal qo'porroq o'xshayapti. Buni hozir ozgina to'g'irlashga harakat qilamiz. Birinchi o'sha boyga smart obyektni ochamiz. Keyin buni ozgina men nima qilmoqchiman? Mana buni sal chaproqqa surmoqchiman. Chaproqqa surib qo'ymoqchiman. Shuning uchun smart obyekt ichini ochamiz. Okay. Mana buni sal chaproqqa suramiz. Ozgina sal chaproqqa suramiz deb, keyin buni yana yopib saqlanib chiqilib Ctrl V ni, ya'ni Ctrl W ni bossanglar chiqadi. Ya'ni mana boyagi smart obyekt oknoni yopib o'zimman kompyuter ishlatayotgan edi shu Windowsda papkalarni yopish uchun Ctrl W knopkasini bossanglar papkalar o'sha okno, ma'lum bir okno yopiladi. Programmadan chiqmoqchi bo'lsangiz shu Ctrl F4 bossangiz va bu Mac OS da kimdir shu MacBook ishlatadigan bo'lsa
Command V, ya'ni Command W ni bossanglar shu ma'lum bir sila ochiq turgan okno, ya'ni oyna yopiladi. Hop, endi sal yaxshiroq ko'rinishga keldi. Bu yerda endi biz hozir teng, ya'ni soya bilan ishlaymiz. Soyani bunda o'chirib ko'ramiz. Qani. Nima effekt berilganligini sekin tekshirib ko'ramiz. Hop, mana bu soyani ochamiz. Ochamiz de. Sal ichkariroq tutish kerak. Keyin soyani juda yam ana xira bo'lib ketgan, o'sha xiraligini sal yo'qotish kerak, sababi mana bu bukva deymizmi, logotip devorga yaqinroq turibdi. Shuning uchun yaqinroq turgan paytda bilasizlar, soya qancha o'sha devorga yoki o'sha ikkinchi obyektga bitta obyekt aytaylik devorga qanchalik yaqin bo'lsa, shunchalik soyasi anaqa bo'ladi, ya'ni riski, ya'ni soyani qirrasi yaxshiroq bilinadigan bo'lib turadi. Soyasi bilinadigan bo'lib turadi. Misol uchun mana qo'lim, mana ikkinchi qo'lim. Bunda olib borsam anaqa soya, ana qirrasi ko'rinadigan bo'ladi. Mana qo'limni anaqa ko'rasizlar. Sal misol uchun uzoqlashsam, mana bu ko'rsa qoldi. Hozir ko'rinyapti. Mana sal ko'rinyapti. Mana qo'limni soyasi qirrasi ko'rinadigan bo'ladi. Xohlasangiz o'zingiz ham misol uchun uyingizda tekshirib ko'rsangiz bo'ladi. Buni uzoqlashtirganim sari soya xiralashib boraveradi. Anaqasi misol uchun kattalashib, xiralashib boraveradi. Mana bu devor hozir obyekt devorga yaqin bo'lganligi sababli biz soyasi haligini riskliroq ko'rinishga almashtiramiz. 15 qilib qo'ysak. Yaxshi bo'lmas. Mana boyib ko'rinish bilan taqqoslab ko'rsangiz bo'ladi. Bu ancha haqiqatdan uzoqroq o'xshab turibdi. Mana bu misol haqiqatga yaqinroq bo'lib turibdi. Endi bu yerda yana boshqa soya berilganga o'xshaydi. Taxmin qilgandek mana papkani ochsanglar hozir back logo degan papka turibdi, shuni ichini ochsanglar mana bitta tagiga qarasanglar bu yerda ham mana bunaqa FX degan yozuv bo'lsa, yonida bossanglar bunga effektli qo'shilgan bo'ladi. FX yozuvini ko'rsanglar bilinglarki, aynan shu slayda qanaqadir effektli bor. Ko'zlarni yopib qo'yishgan qanaqadir effektlarni. Hop, bu yerdagi tengni, ya'ni bu yerdagi anaqani soyani olib tashlasak, olib tashlab ko'rsak sal xunukroq bo'lib qolar ekan. Shuning uchun bu soyani ozgina boyagidek qilib ozgina tiniqligini, ya'ni o'sha devorga yaqin bo'lgani uchun riskisini ozgina ko'paytiramiz. Hop. Bo'lining sal yaxshiroq bo'ldi. Endi buni o'sha mana bu qo'shilgan obyektga qo'shilgan effektlarini ko'ramiz. Ko'ramiz ozgina. Hop, mana shu obyektni mana bu naloji sveti ilgari bor, buni yoqib qo'ysak, yana yoqib qo'ysak ancha chiroyli bo'lar ekan. Bu yoqda endi hosilligi mokapni noldan qilishni o'rgatmayman, aynan shu
mukabbda bor imkoniyatlardan foydalanishi o'rgatganmi? Bo'limini ancha yaxshi chiqdi. Endi boyigi mokapimizga qaytamiz. Mana bu kostyumga mukapimizni hozir Photoshop'da ochib oldik. Mana bu yerda ham litsenziya berilgan. Chiqsin bo'ladi. Biz Photoshop'da ochamiz. O'tkazmaydi. Ajoyib anaqa ekan, mukap ekan. Endi bu yerda hozir rasmni o'zini smart obyekt qilib berib qo'ygan. Hop. Rasmni endi bu yerda logoni o'zgartirish uchun sizlar aynan shu smart obyektni o'zini ochishingiz kerak bo'ladi. Hozir rasm sal tashqariga chiqib ketganda. Hop. Nabodo shunga o'xshagan mokap tushib qolsa sizlarga, men o'ng qo'liga qarasanglar, mana bu bo'lib turgan bo'lsa, hech qanaqa logo degan yozuv bo'lmasa, logo degan stol bo'lmasa, hayron bo'lmanglar, bu ham smart obyekt ichida bo'lishi kerak. Shuni ochib ko'ramiz, smart obyektni olamiz. Mana, bunday aytganimdek, bu yerda mana bitta o'sha logoni o'zgartiradigan narsa bor, yozib qo'ygan, replace this logo degan. Ha, bu yerda har xil shu effektlar ham qo'shib qo'yibdi. Olasiz mana buni qo'ying. Olasiz. Mana qoldiring. Buni ochsangiz mana bunaqa shu qora va orqasi zaletis emas, bu orqasi yonib turadiganga o'xshayapti. Ya'ni mana buni o'zgartirib, shuni o'zgartirish orqali boyagi ikkovini ham o'zgartirsangiz bo'ladi. Biz hozir mana bu oqini olamiz. Mana bunga replace this logo degan slogan tugmasini bosamiz. Bu yerda hozir mana primerni shu logo qo'yib qo'ygan. Endi bu logoga o'zimizni logoni qo'yamiz. Hop. Endi boshqa logoni qo'yamiz. Mana mana shu Creative Cloud menga bergan anaqasi, ya'ni joyi onlayn saqlanadi. Zo'r misol uchun kompyuteringiz internetga ulangan bo'lsa, siz ishlab ketaverasiz, bo'lib saqlanib ketaveradi. Shu tarafdan yaxshi. Keyin misol uchun 100 GB ham hazilagan joy emas, ancha uncha proyektlarni saqlasangiz bo'ladi. Misol uchun proyektlardan bittasi soyib qolaylik. Soyib logotipini ishlatib qo'yamiz shu maktabga.
katta fayl bo'lganligi uchun balkim ochiga azgina qiynalyapti shekilli. Hozirgi tomosha qilib turganlar, o'quvchilar, hozirgi darsimiz, ya'ni bu darsimiz, 7-darsimiz kursi yarmi hisoblanadi. Shuning uchun keyingi 7-ta bo'ladigan dars faqat amaliyot bo'ladi. Bu yerda endi biz o'zimizni portfolioimiz uchun logotip qilamiz, ya'ni logotip qilamiz. Bungacha biz instrumentlarni o'rganib oldik. Endi keyingisi polnish amaliyotga tegishli bo'lgan qismlar bo'ladi. Misol uchun ideya qidirish qanaqa bo'ladi? Misol uchun birinchi ideya qidiramiz. Ideya qidirgandan keyin biz sizlar bilan shu anaqalarni o'tib ketayotgan paytingizda sizlarga UI bo'ladi. Aynan shu darsda o'tilgan narsani sizni o'zingizni logotipingizda, ya'ni portfolioga ketadigan logotip proyektingizda xuddi shu man o'rgatgan narsalarni har darsdan keyin o'zingizni proyektingizda qo'llash vazifa bo'ladi. Shunaqa qilib baholasa 14-chi yoki 15-chi darsga borganimizda 14-chi darsligacha baholasa harakat qilamiz. Sizlar ham yaxshilab shu mehnat qilib izlanib o'zingiz studiyada ishlasanglar baholasa shu 14-chi darsgacha bitta yaxshi portfolio qo'ya olasizlar baholasa. Lekin o'zingizlarni ustingizda yaxshilab ishlashinglar kerak bo'ladi. Yo'llarini toyib qilgan logo bor. Mana shuni belgilab Ctrl C qilamiz va Photoshop ochamiz. Ctrl V'ni bosamiz. Aktivligi yozuvini ko'zini ochib qo'yamiz. Keyin Ctrl V yoki iOSda Command V'ni bosib, saqlaymiz qilib. Aynan yopamiz shunda qoladi. Endi boyagi oq yozuv edi, bu yerdagi yozuv sal o'xshamay qolgandek, sababi oq fonga oq yozuv yaxshi yarashadigan, ya'ni o'zi oq emas, bu deriyaning mavjud svet boyagi bilan juda ham bir chiroyli turadi. Hozir biz buni rangini o'zgartiramiz, yana boyagi smart obyektni 2 marta bosamiz. Buni endi qaranglar. Buni fonni oq qilishim kerakman. Oq rang qilishim kerak. Shuning uchun mana bu FX ni bosaman. FX ni bosganimda menga har xil anaqalar beradi. Menyu chiqaradi. Bu yerdan navajeniye svetaga bosamiz. Bu yerda kelgan mana ko'rgan bo'lsangizlar, mana bu qanaqa rang turgan bo'lsa, fonni shu obyektga xuddi shunaqa rangni bera oladi. Bosamiz. Buni tepaga olib chiqamiz, ya'ni oq qilamiz deymiz. Okey. Okey, mana oq bo'lgandan keyin Ctrl V yoki Command V, Ctrl W yoki Command W bilan atmoni yopamiz, saqlaymiz, qilamiz. Qarabsizki, oppoqlarga tushib bo'lib qoldi. Chiroyli chiqdimi, yoqdimi? Endi shuni JPEG qilib saqlaymiz qilib, misol uchun mijozga yuborasiz. Yana bitta logotip hozir shu ko'ramiz, mana bu logotipni o'tkazib ko'ramiz.
Tamam, ne yaptı? 3-4 tıbbi isti variant yaptı. 3-5 isti variant yani Photoshop variantını açacağımız. Bu da benden korkurken yine de sel sile geçiyor. Şu narsız bu yetiyoruz mümkün. Lakin açıyorum. Negatif bir moral tuttu. Ama sen oraya atırsa böyle de. Bize indi bir hakkı yağlı bir logotipleri uzatır için ne kalanız? Ne yaptı? Hemen logotipini için AC ile de duruyla, AC ile de dursun. Mockup misal için SketchUp pose ile onun logotipini uzatır için biz etimle işletimle Smart Object usulü işletimle bu nasıl kıyım? Sadece şu Smart Object hem kalın yani şey bu mockup hazırlık için kereli narsalarını uz için uzun içi oladı yani her bir misal için obyektiye bu obyekt kereli bugün narsalarını yani onun sayısı boladı yani ki kanakadır nakalarını yani atributlarını mockup uzunu korunuşlarını saklap kalış ve unga aynen şu başka narsasını değmezden, başka narsasını uzayartır olmazden aynen şu logotipini uzayartır şu hizmet kadar verilen narsası bu smart adet sorunu. Hop, şimdi ben anlattım smart adet birincisini yani ben bu blank edeyim bu narsanı düşük tutturuyen logotipi uzayartır koramız. Smart Effect'i kenarda basalımız. Şimdi yaptı. Yaptığında şu ayıp da sadece başka çara logotipini koyup koyalımız. Bırakalım koyup koyalımız. Ctrl C'yiklerimiz. Photoshop koyalımız. Ctrl D'ye basalımız. Daha kutlaştırmamız. Onu çıkartalım. Kontrolü ekranından kaldıran sahneye çıkıp çıkarmış. Benim önemli olacaklarımız. Bunu yani çıkartıp basacağımız. Böyle bir logo çıkıp kozunu çıkartalım. Kontrol V kılama sahibi sahneye yani sketch'e Kontrol C bulan kopya kubogenle logotipi Illustrator'dan şunun için Ctrl V ile çalıştırıp bir turanın bunu diyen şimdi bu tısal başka çarabı oluyor başka çarabı tatlı kutlamız o zaman bu fonunu bunu da fon bulan koyuluyen bizim mantıktan on tarafta sloy bölümün en basit karesiyle bana kabar plus bar, plus bas ile açıladı. Bitti. Boş sloy açıladı. Sloy'ye bizim anlamına alalımız değil. Mahmut'ta ana kabardı. Instrument bar. Bu instrument U harfin bas ile bu instrument çıkadı. Her kalı vektörünü ana kalı çiz verildi. Şekilde çiz verildi. Aynen şu vektörünü şekilleden Turbo Chain alanımız. Bize indi background yani fon yasamakçımız. Bu ben bu yengi boyu açmazsan ham bu narsana kısayı boladı. Benim sağ için ben bittim şu U kumuklasına basıp soy açıp yani soy avtomatik açıladı. Misal için başka halatladı. Soy avtomatik açılmayı halatladı. Aynen şu sizga yangi sloy kerak bo'lsa mana shu yerdan plus belgisini bosib o'z yangi sloy ochasiz bo'ladi. Xo'p, biz endi bu sloyning rangini, ya'ni bu hozir bizga background, ya'ni fon vazifasini o'taydi logotipimiz uchun. Biz buni rangini o'zgartiramiz. Bizani logotip rangi hozir mana bittan Ctrl V qilib shu logotipni qo'yib olsam osonroq bo'lar ekan. Xo'p.
Bana bitti instrument var. Alt kursdan. Bana da instrument. Pipetke deydi bunu. Pipetkeni bassayız. Xohlagan o'sha rangingizni kodini chiqarib beradi avtomatik. Bitta bosaman, mana bu qarasam. Bu shu xuddi shu rangga chiqarib beradi. Mana kodini kabiga chiqib olaman, Ctrl C bilan OK bosaman. Keyin mana bu orqa fonni, ya'ni biz yasayotgan orqa fonni rangini shunaqa rang qilib olishim kerak, sababi logotipga filmingizga to'g'ri kelish kerak. Endi olib boraman. Ya'ni nimadir fon rangini o'zgartirish uchun mana bitta anaqasi bor. Aynan shu vektorning grafikida fon chizib olgan bo'lsanglar, shakl chizib olgan bo'lsanglar mana bitta значок bo'ladi. Shu значокdan mana boy kabel chiqib qolganim uchun mana shunaqa yashil rang ham chiqib qoldi. Agar bu yashil rang chiqmagan bo'lsa, mana bitta bosasizlar, bitta bosganingizda mana bunaqa panel chiqadi. Mana shu panelga boy Ctrl C bilan kabelimiz qo'ygan rangimizni kodini bu yoqqa style qilamiz. O'key qilamiz. Qarabsizlarki, background yashil rang bo'ldi. Biz endi logotipni ko'rinmay qolgani uchun logotipni rangini o'zgartiramiz. Logotipni rangini biz ham naqa malushni bo'lsa ham bo'ladi. Endi bu o'zingizga bog'liq, filmingiz stil qanaqa filmingiz stil qilingan bo'lsangiz, shuni qilasizlar. Xo'p. Buni logotip rangini o'zgartirish uchun boy post berganda ham naqa FX degan yozuvni, ya'ni sloy bo'limidagi sloy bo'limidagi eng pastdagi FX yozuvni bitta bosasizlar. Bu yerda naложение цветiga bitta kirasizlar. Kirganingizda mana sizlarga oq yoki xolisini, masalan, uchun boyidagi filmining stiliga qarab, masalan, uchun bejli rangni shunaqa qo'ysanglar ham bo'ladi. Bu ham o'zingizga bog'liq. Turamiz hozircha. Ctrl W saqlaymiz. Mana bittani ham logoni ham o'zgartirib qo'yamiz. Bu logo e'tiborga tushsa faqat ana o'zi ekan. Belgini o'zi ekan, tagida yozuv yo'q ekan, shuning uchun Ctrl G qilamiz. Ctrl C qilamiz. Sab Ctrl V C o'xshamayapti. Boshqa yerdan Ctrl C bilan kopiya qilib olamiz. Photoshopga o'tamiz va Ctrl C bilan bunaqa qilib qo'yamiz. Qaro qilamiz. Bu yerda simvol, ya'ni mana bu toyib belgisini o'zini qoldiramiz. Uning pastiga yozuvni o'chirib tashlaymiz. Buning uchun E ni tugmachasini bosamiz. E tugmachasi bilasizlar o'zingizlar. O'chirg'ich. O'chirg'ich mana bu vektorning fayl ustiga olib borsanglar, mana bu X emas, mana bu ana mumkin emas degan narsani ko'rsatadi. Bitta ustiga mishkani bossanglar, для продолжения необходимо растрировать этот smart object, ya'ni bu hozir vektor obyekt edi, sababi men illustratorda kopirovka qilib Photoshopga tashladim. Endi buni rasterlashtirib olish kerak deyapti o'zgartirish uchun. Shuning uchun men buni rasterga Photoshop o'zi avtomatik o'zgartirib beradi. OK bossam, mana shunaqa sirasi raster o'zgartirib beradi. Men endi buni nima qilaman? Bu belgilayman deb pastdagi yozuvni delete bosib o'chirib tashlayman. Mana pastdagi logoni ham bizga kerak emas, buni ham ko'zini o'chirib turamiz. Asmoga quratni joylashtirib, asmoni shu asmondan qattiq qilamiz. Men Ctrl W bilan akmoni yopamiz, saqlab qo'yamiz. Qarabsizlarki, logotip o'zgardi. Shunaqa, endi xohlaganlar misol uchun anaqa mana bittagi ranglarni ham o'zgartirishinglar mumkin. Mana bitta hozir postini mana bitta misol uchun bloknotni ichidagi rangini ham filmning rangidagi misol uchun yashil qilsanglar bo'ladi. Buning uchun mana bitta ko'rganingizdek cover color deb yozib qo'ygan anu bor, ya'ni
hamda o'sha black note rangini o'zgartiradigan joy bor sloyda, o'shanga bitta bossanglar, xizmat tushunishgan olib borib bossanglar, bu yerda mana rangni o'zgartirsangiz bo'ladi. Xuddi boyagi, misol uchun yashilni anaqasini kodini olib shuyoqqa qo'yasiz bo'ladi. Misol uchun mana bitta yashilni kodini kiritib olamiz. Keyin mana bu boyagi black note rangini o'zgartirish uchun hamga mana ikki marta bosib, bu yerda control z bilan boyagi rangni o'tkazamiz. Ko'rganingizdek sal uncha chiroyli bo'lmay qoldi. Buni to'g'irlash uchun yashilni ozgina ochartiramiz. Ochartiramiz ozgina. Saturatsiyasini ozgina aytib, ozgina ochartiramiz. Yashil bo'lsa bo'lmaydi. Yashil bo'lsa bo'ldi deganim, mana qop-qora bo'lib ketsa, uncha chiroyli kirmaydi. Ya'ni mukkaplar ham har xil bo'ladi, ba'zi mukkaplarni uni qoraytira olmasligi mumkin, lekin bu qoraytira oldi, shuning uchun ozgina rangini yumshatamiz. Mana mana bu narsani ham yashil qilsak bo'ladi, xuddi shu xuddi boyinga o'xshab control o'sha rangni o'zgartirgan joyga ikki marta bosamiz, control V ni bosamiz, bu ham mana ko'rganingizdek qora bo'lib ketdi. Buni ham ozgina shu o'chartiramiz. Ochartirgan taqdiringizda ham filmingiz rangingizdan uzoq bo'lib ketmasligi kerak. Mana endi misol uchun bu narsani ham rangini o'zgartirsak bo'ladi. Control V bilan bu ham jo qora bo'lib ketadigan ozgina misol uchun ochartirib qo'ysak bo'ladi. Xo'p. Ko'rsatmoqchi bo'lgan narsalarim shulardan iborat edi. Bu narsalarni endi bitta-bitta taxmin qilib chiqamiz. Kompyuter. Hozir 7-chi darsni chiqamiz. Yettinchi dars chiqamiz va yoanaqachamiz shutga Photoshop versiyasini sahnaga chiqib qo'yamiz. Keyin control alt f suyting command option s markda bilan bossanglar bo'ladi. Mana ham JPEG ham Photoshop versiyada sahnaga chiqib qo'ysanglar o'zingiz uchun yaxshi. Tabiiy Photoshop varianti o'zingizda turadi, JPEG versiyasini klientingizga yuborasiz. Hop, sahnaga chiqdik. Mana buni sahnaga chiqaramiz. Bu o'zgartirilmagan versiyasi. Ha, men buni oxirigacha ko'rsatganman. Qaranglar. Bu yerda hozir asosiy qism o'zgarmagan, sabab bu yerda ham bir toyibga o'zgartirdik va mana ham bir aynan smart obyekt bo'lganligi uchun rasmni to'liq hamma smart obyekt ichida bo'lganligi uchun mana ham bir smart obyektni ochib olgandik, mana ham bir smart obyektni ochib olgandik. O'sha ochib olgan faylimiz turibdi. Endi buni xohlasanglar o'sha boyagi ko'rsatganimdek oknoni yopib, ya'ni control W bilan chiqib ketinglar, sahnani chiqib, xohlasanglar misol uchun control S ni bosib, birinchi, keyin shu control W bilan bu oynani yopib olsanglar ham bo'ladi. Control S ni bossanglar, mana bitta sahnani chiqilgani ko'rinadi. Shunda mana buni misol uchun control W bilan bossanglar sizlar sahnaga chiqiling deb so'ramaydi. Boyagilarga o'xshab siz sahnaga chiqib bo'ldingiz. Boyagilarda ham xuddi shunaqa qilib, misol uchun birinchi sahnaga chiqilib, keyin oknoni yopib olsangiz bo'ladi. Hop, endi buni sahnaga chiqamiz. Control Alt S bilan. Hop.
Men ham JPEG ham PSD variantini saqlab qo'yishimiz kerak. Ctrl Alt S bossayla bu anaqada Windows'da Ctrl Command Option S bu iOS'da. iOS mas Mac OS degan. Yani. Bunu saklayıp çıkardık. Bunu saklayıp çıkardık. Ctrl Shift S basıyla mı böyle? Daha iyi çıkıyor. Sahneye çıkıp aldık. Bitti hangi alanız? Bugün bu düşünceme indi mücazımızda yuvarlanız. Ben buradan hazır grup data setlerine. Endi logotip dizayn qotganingizda yoki umuman packaging dizayn qotganingizda qaysidir mahsulotlar yo'q bo'lib qolsa, o'shalarni misol uchun sizdagi mockup'ni ozgina ishlash o'rgataman. Buning uchun shu soyani yaxshi tushunishimiz kerak. Yorug'lik xatdan kelib tushani yaxshi tushunishimiz kerak. Bu narsaga ham ozgina to'xtalib o'tamiz. Misol uchun men yaqinda shunaqa muammo bilan duch kelib qoldim. Bitta mahsulotda hammasi yo'q edi. Shu mahsulotni mockup'ini topishda qiynaldim-da. Shuning uchun uni mahsulotni o'zgarmaydigan mahsulot o'zini rasmini olib aynan o'shanga mockup yasashga harakat qildim. O'zi bunaqa narsa bir marta emas, sal ko'proq bo'ldi, ya'ni har xil mahsulotni mockup yasashga to'g'ri keldi. Ostidagi bittasini ko'rsataman. Mana. Bitirib mana. Mana shunaqa rasmni topdim. O'zi bu aniq qilingan edi. Ya'ni har xil chizuvlari ham bor edi. Chizuvlarni shtamp bilan yoki har xil instrumentlar bilan olib tashlab, mana shunaqa ko'rinishga keltirib oldim. Bunaqa ko'rinishga keltirib olgandan keyin mana mockup'da mockupligini bilintirish uchun harflanuvlar texnikalar qilinadi. Misol uchun 3D ga o'xshab chiqib turish uchun anaqa soyalar yoki yorug'likda nima bo'ladi? Yaltirab turadigan joylari bu har xil mahsulotlarda har xil bo'ladi. Aynan bu misol uchun sariyoqniki bo'lganligi uchun hozir shuni post berishga qaror qildim. Qaranglar. Mana mahsulot o'zini polning ana qolas. Ajratib olamiz-da. Mana instrument bor.
va w ni bossanglar chiqadi. W bossanglar har bir instrument bor, mana bu palochka bor yoki mana bu instrument bor yoki mana instrument ham bor. Bu smart, ya'ni bu aqlli belgilasanglar o'sha obyekt sizlarga o'zini mana qilib beradi. Videolist qilib beradi, ya'ni belgilab beradi. Narsani foydalansanglar yaxshi. Faqat shundoq e'tibor bersanglar, e'tibor berib qo'yganinglar yaxshi. Ba'zi joylarni shu chetlarni kesib olish mumkin, kesgan joylarni shift bilan shift lena bosib, lena bossanglar anda instrument bor, bu videolist qiladigan instrument. Shu instrument bosasizlar, shiftni bosib lampani qo'sha olsangiz bo'ladi. Mana to'liq qoldi. Keyin chiqib ketgan joylari bo'ladi videolineadan, ya'ni videolineadan chiqib ketgan joylarini minus bilan olib tashlasangiz bo'ladi. Minus yozamiz. Hop, endi buni mana belgilab oldik. Slide'da mana shu fonni belgilab turibdi. Endi buni Ctrl C ni bosib, mana Ctrl C ni bossak, aynan belgilab olgan joyimizni obyekti ajralib chiqadi. Buni hozir bilinmayapti. Mana buni misol uchun pastdagi birinchi obyektimizni ko'zini o'chirib qo'ysam bilinadi. Mana aynan mana shu narsa keldi bizga. Endi qaranglar, bu yerda hozir biz dizayn qo'yishimiz kerak. Aytaylik, men hozir misol uchun bitta dizaynni olib ko'rsataman. Hop, mana antiga hozir mana bittaga hozir mockupni hamma dizaynni olamizda mockupni o'tkazamiz. Bu dizaynni endi bu hozir primerni ko'rsatib beraman. Olamizda har bir burchagini kontrol bilan mockupga tushish kerak bo'lgan burchakni to'g'irlab chiqamiz. Mana misol uchun mana bu burchakni mockupni mana bu joyga chiqish to'g'ri kelishi kerak. Hop, buni hozir nima qilamiz? Smart obyekt qo'yamiz. Birinchi smart obyekt qo'ysak, mana ikkita klaviaturani mishkani o'ng tarafga nokkasini bossak, bu yerda hozir preobrazovat smart obyekt degan joyi bor, o'shani bitta bosamiz, bu smart obyekt bo'ladi. Smart obyekt qilib olganinglardan keyin buni o'rniga boshqa dizaynni ham qo'yish oson bo'ladi. Hop, mana bunga bosamiz. Bosganimizda kontrol bilan kontrolni bossak, mana bunaqa mishka mana bunaqa bo'lib qoladi. Mana bunaqa shunda har bir burchagini mana bunaqa to'g'irlasak bo'ladi. Agar kontrol bosmasak, faqat shu mishkani borsak, katta kichik qilish imkoni bo'ladi. Biza shu command Windowsda kontrol knopkasini bosib, mana bu obyektni burchaklarini to'g'irlab chiqamiz. Dizaynimizni burchaklarini to'g'irlab chiqamiz.
Mana bu cihazı tutuş gerek. Mana bu şey. Bas bu cihazı tutuş gerek. Hop, şuna kalamız. Şimdi bu üçün mokkak okşam yıkaldı. Şunun için bize boyayı kes vagen, birinci kes oldu değil mi ama cihazı? Onunla tepesi oturup koysam, dizayn korunu yıkaldı. Şimdi karayla, dizayn mokap kaçan mokap okşuydu kaçan ki mana soyaları şu anda yaltıragan paytda ko'rinadigan ata bir jengalari ya'ni nima desa bo'ladi o'zbek ma'lum bir materialni shu mahsulotni ustiga misol uchun nur tushsa undan qaytib chiqadigan qanaqadir atrajini üstü lazım misal için özgür tırnak kullanmanın her fil materyalde her fil misal için atrajini verildi misal için materyal unutacağı atrajini bir ormuydu glansı bir mahsulotlu ilki upakofkalı atrajini yaxşı verildi onun misal için hem powerbank powerbank joyu matriro bu yani atölyeyi bir otta, svette, korot kendine de. Bana çoğum sonuç soya da tutup deseyim. Bana tepesi glas. Bu bizi yaltılık bir tot. Bana da taraf. Yaltılık bir tot. Bana maaşın dersi 3D ana kadar bildirip duradı. Yani 3D efektini verirdi. Bana bu tutayım korot kendine bu şeyle. Kore tarafları yani bu soyası. Bana tüccü yorulu bir şort kendine kurs bu narsa bo'lmasa dizaynni o'zida shunchaki anaqa haqiqiyga o'xshamay turibdi-da bu yerda. Glansli misol uchun falga bo'ladigan bo'lsa falga bunaqa ko'rinishi qiyin. Shuning uchun endi biz buni qanday qilamiz? Qaranglar, hozir hamma slow yoqib qo'yaman. Bu texnika hamma mukabga ham ishlamaslik mumkin, lekin ba'zi o'sha mukablarga ishlaydi. Qaranglar. Bizani maqsadimiz hozir mana shu atrajeniya berayotgan anaqalarni, soyani, mana nur effektlarini mana buni ustiga tushirishimiz kerak, mana buni ustiga tushirishimiz kerak. Biz buni dizaynni, slowni pastga, mana buni o'sha tepaga qo'ygan holatda mana bu instrumentni belgilaymiz. Bu yerda mana slay degan bo'limni eng tepasida ko'rib turganingizdek обычные degan joyi bor. Mana shuni bitta bossak, har xil rasmni ko'rinishi bor bizada berib qo'yilgan. Bularni o'zgartirib chiqamiz. O'zgartirganimizda bizaga shu mana biz uchun kerak bo'lgan variantni chiqarib beradi. Hozir ko'rasiz mana. Pastga tushiramiz. Tushiramiz. Pastga tushiramiz, pastga tushiramiz. Mana xulosa ham sal yaqin anaqalarni beryapti. Effektlarni. Pastroq, pastroq, pastroq tushiraveramiz. Bizga kerakli bo'lgan rezultatni ko'rsak, o'shani keyin tanlaymiz. Mana shu rezultatdan mana shu narsa menga yaqin. Hammasini ko'rib chiqqanimizdan keyin bitta to'xtamga kelamiz. Qaysi biri shu mukkapni haqiqiyroq o'xshatyapti? O'shanisiga to'xtalamiz. Hop. Menimcha mana shu variant manimcha eng haqiqatga yaqinroq bo'ldi deb o'ylayman. Nimaga bu hozir xira bo'lib turibdi-yu desanglar, buni to'g'rilaymiz. Okay. Nimaga buni tanlayotganim sababi bu yerda ham oq, ya'ni atrajeniya yoqotgan nurdan qaytayotgan oq va soyadan anaqasi soyani izi bo'lgan, ya'ni qora taraf, qora attingini ham yaxshi bo'lib o'tgani sababli mana shu svet degan
variantni tanlaymiz. Dizayn yaxshi ko'rinyapti desanglar, endi bu yerda aynan mana bu tepadagi turgan sloyni prozrachnostini, shaffofligini pasaytiramiz. Mana. 55 qilsa bo'ladi, 60 qilsa bo'ladi. 50 qilsa bo'ladi. Mana. Endi qilamiz, mishkanimni bu joyga yozamiz. Bu yerda soyasini yaxshiroq bilintirmoqchi bo'lsangiz, Ctrl L yoki iOS da Command L ni bosasizlar. Mana bu yerdagi anaqani strelkani o'ng tarafga ozgina surasizlar. Surasizlar mana qora mana kuchayadi, kuchaytiradi, qorani kuchaytiradi bu. Mana mana bu o'ng tarafdagisi oq kuchaytiradi. Oq kuchaytiradi. Oq kuchaytirgani uchun ham qoralar ham yig'ilib ketadi soyalar. Shunga mana qorani ozgina kuchaytirib qo'yamiz. Sal soyasi bilinishi uchun. Hop, shunaqa. Endi mana buni misol uchun sal elini 55 qilib qo'ysak ham 60 qilib qo'ysak ham bo'ladi. Hop, mana ko'rib turganingizdek bu sal mock-upga o'xshadi. Sababi mana nechta mana hozirgi mana ko'rsataman farqini. Mana bu tursa qanaqa, mana bu tursa qanaqa. Sal oshib ketibdi. 45 tursa ham bo'lar ekan. Buni o'chirib yoqib, o'chirib yoqib, o'chirib yoqib ko'rsanglar, mana zo'r bilinadi farq. Mana buni ko'rsanglar uncha haqiqat haqiqatga o'xshab turibdi. Mana buni ochib ko'rsanglar haqiqatga o'xshab turibdi. Aynan mana shu narsalarni misol uchun yasash orqali ham o'zingizlarning ishlarini osonlashtirsangiz bo'ladi. Misol uchun mock-up topolmasanglar, mana shunaqa yo'l orqali ham misol uchun ishlarni bitirib ko'rsatsangiz bo'ladi. Hop. Bugungi darsimiz shulardan iborat edi. Baholasa foydali bo'ldi degan umiddaman. Endi hamma o'ziga bitta-bitta proyekt tanlasin. Agar o'ziga, misol uchun o'ziga yoqqan proyekt tanlasa yaxshi-da, agar nabodo topa olmasa, etsa men o'zim bitta proyekt op, ya'ni aytaman, aynan mana shu yo'nalishda logotip qil. Ya'ni aynan mana shu logotipda, aynan mana shu yo'nalishda logotip qiling. Misol uchun keyingi misol uchun darslarimizda berib o'tgan uy vazifalarimdan kelib chiqib aynan shu proyektlarni ustida ishlaysizlar. Xo'p. Dars foydali bo'ldi degan umiddaman. Xudo xolisa keyingi darslarda ko'rishguncha bu 7-chi darsimiz edi. Xudo xolisa yana 7-ta darsimiz qoldi. 7-ta darsimiz davomida bu shu logotipni keyingi bosqichlarini ko'rib chiqamiz. Ya'ni keyingi bosqich emas, hozir o'sha biz umumiy shu teoriyani, ba'zi texnikalarni o'rganib oldik. Keyingilari endi logotip yasashga kirishamiz. Shu proyektni ustida ishlaymiz. Polniy mana bu 7-ta dars davomida hamma bittadan logotipni yasab chiqishi kerak. Xohlasa yaxshilab harakat qilsanglar, mana bu guruhda ham misol uchun yozsanglar, ana qilib turaman. Javob berib turaman, xohlasa feedback berib bemalol ana qilsak bo'ladi. Xo'p. Salomat bo'linglar. Charchamanglar. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha.